Vaksina bilan emlanib immunitetlar ko'tarilyapti, lekin Tokio Olimpiadasidagi natijalar tushganidan tushib boryapti, ming afsuski 36-o'rindamiz. Ammo xush xabarlar yetib kelyapti kunora. Bu haqida aniq batafsil ma'lumotni hamkasbimiz Hilol Isoqov bizga taqdim etyapti. Assalomu alaykum. Lionel Messi haqida gapirishdan avval o'zimizning sportchilarimizga to'xtalib o'tsak, bugun Tokiodan kelgan xushxabar barchamizga bayram shukuhini taqdim etdi. Erkin kurash musobaqasining 74 kg vazn toifasida bellashgan Begizot Abdurahmonov O'zbekiston delegatsiyasiga sport kurashlarining yagona medalini taqdim etdi. Abdurahmonov qozog'istonlik Daniyar Kaysanovni 12-2 hisobda mag'lub etib, bronza medalini qo'lga kiritdi. Endi esa kunning eng asosiy xabariga o'tamiz. Leo Barselonadan ketdi. Endi u erkin agent. Erkin agent sifatida sportchi ko'pga qolmasligi ta'yin, lekin 21 yil umrini baxsh etgan jonajon klubi nima uchun o'yinchisini saqlab qola olmadi? Gap shundaki, Barselona xarajatlari klubning daromaddan pastroq bo'lishi kerak. Kataloniyaliklar bu borada chorasiz, chunki daromad yuqori emas. O'tgan mavsumda Barsa o'yinchilarining oylik maoshlariga 671 million evroni sarflagan. So'ng bu miqdor 383 milliongacha kamayish kerak edi. Yaqin orada bu son yana 200 milliongacha qulashi taxmin qilinmoqda. Xullas, Messi qanchalik chegirma qilmasin, uning maoshiga teng keladigan mablag' miqdorini klub to'lab bera olmaydi. Xohlasa ham, chunki bunga La Liganing qat'iy qoidalari to'sqinlik qiladi. Shartnoma uzaymasligi haqida bilgach, Messi darhol PSG bilan bog'langani aytilmoqda. PSG Messi uchun yaxshi variant. Birinchidan, u yerda uning do'stlari bor. Ikkinchidan, Chempionlar Ligasida zafar quchish uchun PSG kuchli tarkib to'playapti. Ikkita super darvoza bon afsonaviy Рамос, Мбаппе, Маркиньос. Ундан ташқари PSG Месси учун энг зор шартнома таклиф қилиши мумкин. Бунга шубҳа йўқ. Хуллас, Барса учун бу катта йўқотиш, лекин Лео учун балки янги йўлнинг боши бўлиши мумкин. Энди эса Олимпия ўйинларининг кундалик ҳисоботига тўхталиб ўтамиз. Бугун Бекзотдан биз учун бир бронза, қолганлардан эса афсус, эсталик суратлар, чунки ҳозирча аниқ бир натижа йўқ. Олимпия ўйинларига бир неча соат қолганда саломатлиги сабаб унда иштирок эта олмаган спортчимиз Сабина Ташкин Boyevaning o'rnini egallagan Yekaterina Fetisova Olimpiya o'yinlarida ishtirokini yakunladi. U to'plagan ballar afsus keyingi bosqichga o'tish uchun yetarli bo'lmadi. Erkin kurashchimiz Magomed Ibragimov birinchi bellashuvda turkiyalik kurashchi Sulaymon Karadenizga mag'lub bo'ldi. Lekin Olimpiadadan chiqqani yo'q, chunki hali bronza uchun kurashish imkoni bor unda. Zamonaviy besh kurashchimiz Alisa Fakhrudinova ham hali Olimpiadada. U bugun ikkinchi dasturdagi ishtirokini tugatdi. Kanoida eshkak eshish bo'yicha bellashuv qizlarimiz Dilnoza Rahmatova hamda Nilufar Zokirova Tokio Olimpiadasining yarim finalga yo'l olishdi. Biz har bir vakilimizga omad tilaymiz. Hozircha reytingda O'zbekiston 32-o'rinda, nasib bo'lsa medallar ko'payadi, o'rinlar esa yuqori pog'onalarga chiqadi yana.